Mana shunaqa gaplar-da. Eshityapsan? Voy, bormi? Voy, nima bo'ldi? Gapir! O'zing kel, man qo'rqma. Kim bor? Yordam beringlar! Doktor nima bo'pti o'zi? Xavotir olmang, hammasi yaxshi. Mana shu dorilarni tez olib kelib bering. Shuni ko'rib tursam bo'ladimi? Yo'q, hozir mumkin emas. Bonu, sani oldingdaman. Har doim yoningda bo'lib kelganman. Okey. Eh, shundan keyin oyim bilan to'yimiz bo'lgan bolam. Ha, ota bola, gaplashib bo'ldinglarmi? Ha, gaplashib bo'ldik. Tur bo'lmasam, menga ovqatga qarash bor bolam. Hop. Ada, lekin anavi qizga mujik kishini qilmabsiz. Nima? Turay tuqqaning yoniga. Qayerdan o'rgan odamlar gaplarni? Yes.